Lakin bolalarimizni ko'rib havasim keladi. Sirolar shunday ekanlar. Men o'zimni davrimni eslayman. Menda yoshlar bilan kelishib qo'ysin. 5 kishi bitta partada o'tirardik. Mana yosh kattalar aytsin. Taxta parta bo'lardi. Adabiyot degan kitob bir dona sinib bo'yicha bir oyda bir kelib qolib, quchoqlab o'tardi kitobda. Qarang hozir yoshlarimizni imkon rus tilida darsi bo'lardi. 2 yil bo'ldi ma'lumimizni o'tkazgan nishonim degan ma'lum kuni kirardida. Здравствуйте, ребята. Bizlar mundda turib Здравствуйте! Madam! Ketdi, o'zim ishga ketdi. Shunaqa ingliz tili darsi bo'lyapti qishloq maktabida. Nima deb turuvdingdan? Duyishpit ingliz tili. Ah, o'tir joyingga 2. Murod turuvdingdan duyishpit ingliz. Ah, o'tir joyingga 2. Ahmed turuvdingdan duyishpit ingliz. Bu bilar ekan bu. Yes, of course ingliz. What do you want some madam? Ah, deymişdi. Hozir bolalarni qaragi. Dahshat. Birinchi sinfga boribdi, aka, любой savolga javob berayotgan emishda. Ma'lum qo'ldoshlar direktor oldiga borib, o'rtoq direktor bo'lmoq imtihon qilib, birinchi sinfga kelgan direktor ham bandroq ekan, 5 kali 5 deb 25, 6 ga 8 14. Mana o'qi deb kitob bersa sharhlatib o'qigan ekan, zo'r ekan 2 sinfga o'xirar deb deb, ma'lum aytib to'xtab o'rtoq direktor, siz bilimini sinadingiz. Men bir 4 ta mantiqiy savol berib, bir dunyo qarasini sinay debdi. Ana undan keyin qaror qabul qilamiz. Ha, bir savol mantiqiy deb urg'u berganim, mana shu o'tirgan narsani bitta yarim to'lim topolmasa, topolmaydi bu savolni javobini-da. Savolni qarang. Erkaklarni debdi, burugini ichida bo'ladi debdi. Ayollarnikida bo'lmaydi. Nima degan ekan? Kissa debdi, cho'ntak debdi, to'g'ri debdi. Sigirlarda 4 ta, ayollarda 2 ta bo'ladi. Nima desa, oyoq debdi, to'g'ri debdi. Uchinchi savol yomon chaqirtadigan bo'ldi aka. Qayerda debdi erkaklarni sochi debdi eng jingalak bo'ladi debdi. Afrikada degan to'g'ri debdi. Mana o'rtoq direktor. Bemalol uchinchi sinfga olsa bo'ladi. Bemalol uchinchi sinfga olsa bo'ladi direktor aytdi 5 kishi buni bitirdi. Nima bilsa ham savol javobini men ham bilmas ekanman deymiş direktor.